Ket, o, otini ham o'rganiga ancha bo'ldi. Qachon uylanasan o'zi? Uylanish kerak. Musulmonchilik ham to'g'ri kelmaydi. Bunaqa bo'ydoq bo'lib yurish. O'rtoq, oyimam har kun shu gapni aytadi. Hozir bir gap aytsam kulmaysanmi? Men nimaga? Bugun soat 4 ga bir beva bilan uchrashib belgilab qo'yishgan. Kimga bor deb qo'yishmayapti. Yo'q-e. Zo'ru? Borish kerak. Uchrashish kerak. Eng alam qiladigan aytaymi? Bu yoshligimda bemalol uchrashib gaplashsam, gapim og'zimdan yaxshi chiqardi-da. Hozir endi nima deb gaplashishni bilmayman u ayol bilan. Shu meni o'ylantiradi. Demak, mana shu ham qiyinmi? Uchrashuvga borasan, o'tdan-o'tdan gaplashasan, hol-ahvol so'raysan, ismini so'raysan. Ismini so'raganda laylaman desa, sen majnunman deysan. U shirinman desa, sen farhodman deysan. U fotima desa, men aliman deysan. Qiyinmi shu ham, ko'kat? Bo'ldi. Aytgan qilaman. Ana duo qilib turgan bugun. Omad tilaba do'stim. Xabarni aytaman senga. Bo'pti, men ketdim endi, o'rtoq. Bo'ldi, sen chiqur, men bu ishlarni o'zim qilib qo'yaman. Bo'ldi, do'stim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Oyim aytgan qiz siz bo'lsangiz kerak. Menga ma'qul keldingiz. Rasa esli qizga o'xshaysiz. Sizga qanday bilmadim. Agar imkon bo'lsa uydagilardan aytib o'rarsiz. Unday bo'lsa menga ruxsat. Mayli, mayli. Yaxshi boring, ertaroq boring, qorong'i tushmasdan. Uchrashuvga borasan, ismini so'raysan, u shirinman desa, sen farhodman deysan, u fotima desa, men aliman deysan. Esimdan chiqibdi, ming bor uzr. Ismingiz nima edi? Ibodat. Ha, meniki tahorat.